Bu yerda qurol yaroq ta'mirlash ustaxonasiga keldik. Haqiqiysi ekan, necha kilo bor? Bu Amerikaniki ekan. Buni qaranglar. Pulni ham yo'qda ta'mirlaydilar akalarimiz. Mana bittasini og'zi ta'mirlayaptilar. Yuzimni ko'rsatma dedilar. Yo'q, yuz olaymi? Ha, bo'ldi. Bu kishini olsak bo'lar ekan. Mana. Shunaqa qilib ta'mirlayaptilar. Xullas mana shunaqa gap. Aka, buni sal pasaytirib yuring. Menga qaratma. Sizga marmiz yo'qda. Bitta boshqasini ham ko'rsak bo'ladi. Marmiz yo'qmi?